Goodwelldan 90 talik komplekt so'radinglar. Bugun sizlarga o'shani обзор qilib beraman. 90 talik Goodwell вытяжка miz, akalar, 1000 kubali bo'ladi, 50 kvadratga mo'ljallangan bo'lib, tablolarimiz sensor, 3 ta скорость da ishlaydi. Xo'p, сетка larimiz, akalar, нержавейка bo'ladi. Buni bemalol sim чётка lar bilan yuvsanglar ham hech qanaqa qirilib, yomon bo'lib ketmaydi. 90 talik gaz panelimizni yangi modelini menga yoqqan tarafi, akalar, bu yerda ikkita труба горелка ni kattasi bo'lar ekan. Eskilarda bitta bo'lardi, bu yerda ikkita bo'lyapti. Bu degani baravar ikkita kastrolga, ikkita qozonni baravar qaynatsanglar bo'ladi. Xo'p, temirlarimiz baquvvat чугун dan bo'ladi, akalar, ko'rib turibsizlar. Ruchkalarimiz temirdan, автопуск bossanglar yonadi. O'zini gaz kontrollari ham bor. Bu degani gazimiz o'zini o'zi o'chirib qo'ysa ham bo'ladi. Buni сборка si Xitoy emas, ko'pchilik shunaqa deb o'ylayapti. Buni сборка si Turkiya bo'ladi. Komplektimizdan uchinchisi Goodwellni o'zini духовка si bo'ladi. 7 ta funksiyalari bor, akalar. Oynalarimizni 3 qavatdan bemalol yechib yuvsanglar bo'ladi. 3 ta пан isi, bitta barbekyu решётка si bo'ladi. Ichi 80 talik bo'ladi, akalar. Buni ham сборка si Turkiya bo'ladi. Bu komplektimizda 735 dollar bo'ldi. Toshkent bo'yicha доставка miz tekin. Viloyatdagi 100 ming so'm qilib qo'yganmiz. Bemalol mana shu nomerga aloqaga chiqib, заказ beraverasiz.